Joriy yilning 11-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida kambag'allikni qisqartirish ishlarini yangi sifat bosqichiga olib chiqish masalalariga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda belgilangan topshiriqlar ijrosi yuzasidan O'rta Chirchiq tumani hokimi Ixtiyor Qosimov tumanning Ko'kmo'yin mahallasida bo'lib aholi bilan suhbatlashdi. Hozir shu haqida. Hududlarda kambag'al oilalarni aniqlash, ularning daromadini oshirish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash orqali aholini kambag'allikdan chiqarish bo'yicha yangi yondashuvlar joriy etilgan. Davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan videoselektorda bundan buyon kambag'allikni qisqartirish umummilliy harakatga aylanishi ham aytib o'tildi. Mahallamizda hozirgi kunda o'tgan yilga 70% xonadonlarimizga issiqxona qurilib, daromadlari oshirildi. Kambag'al oilalarni parranda issiqxona qilib, mo'maygina daromad qilib, kambag'allikdan qisqartish anchagina foiz ko'tarildi. Bu yil o'zida kambag'al oilalarining 42 nafar yoshlarga yer ajratilib, ularning ham daromadi oshirilib, bir yilda 3 barotaba qayta ekin ekilib, daromadi oshib, hozirda kambag'allikdan qisqartildi. Hozirgi kunda 2 ta xonadonimiz bor, ularni ham kambag'allikdan chiqarish ishlari ko'rilib bormoqda. Mutasaddilarga har bir mahallani to'liq xatlovdan o'tkazib, ulardagi kambag'al oilalar portretini ishlab chiqish topshirildi. Endilikda kambag'al oila bo'yicha dasturlar bo'lib, har bir vazirlikning aniq vazifasi ko'rsatiladi. Ta'kidlash kerakki, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha keyingi yillar uchun juda katta kambag'allikdan farovonlik sari dasturining yo'lga qo'yilishi ma'lum qilindi. Davlatimiz rahbari kambag'allikka tushish sabablari har xil ekan, yechim ham alohida bo'lishi kerakligini ko'rsatib o'tdi. Barcha topshiriqlar o'z vaqtida bajarilsa, kelgusida hududlarda amalga oshirilgan ishlar samaradorligini ko'rishimiz mumkin.